Selamun aleyküm hurmatli aziz ortaklar. Barcha dostlarga ashuralagidan alangali salomlar. Xudo xolasa mana ulama sezoni boshlandi. Savollar bo'libdi. Turarsan tayming o'g'lim. Ulama sezoni boshlandi hozirdan. Olmani, shoptolini, o'rigini hamma narsani pindiy yo'li bilan ulasab bo'laveradi. Hozir boshlangan bo'lsa 1-avgustdan boshlangan. Surog'i sentyabrdan oxirigacha. Mana o'sha Mana hozir meyvalar chiroyli bo'lib pishib turibdi. Mana hozir o'zingiz ko'zingizdan ko'rasiz, bunaqa yurt, bunaqa bir chiroyli manzaralar. Xo'sh, mana chiroyli joylardan mana go'zal manzaralar, buni qarang. Hatta bir tane de üzgüs kemiydi çünkü bir çırılı hüttü bir sanat asarları büzülüp bakan diye buladı bana karayın. Acayip. Bana oy o kötü arıp durup diyken bana. Bağlap koygenmiz bu masa sınıp getirdi. Şunun için ülemeler hazır kürsatamız. Şaptal ülemesini kürsatamız. Tuna okuru başka usulünü kürsatı oldum. Hazır olsa başka usulünü. Yine de hazır eski uşa. T şakla da içkerege kırgızış usulü. Kura bu arasılar. Oh, mana olmanalı qarang. Jonavorlar qaranglar bular. Bular intensivni olmalar mana. Bunaqa olmalarni olmazorni Yevropada ko'ra havas qilganmiz. Allohga shukrki, o'zimizning yurtimizda ham bo'lar ekan. Mana. Buni qarang. Bunu karayım ana. Ana onu karayım ana. Bir koyul. Ana, bu da otağı var. Güzel de borasılar. Bana şu çocuğu ulan bir amızayken. Bana şekil. Daha kani görünüşü. Hazır. Yakıda kopya ulan amızayken. Hoş. Bana şekil. Beramiz aka mana. Endi hozir buni xohlagan joyiga berasiz. Men udobni joy ko'rsatishga udobni joy tanlayapman mana. Ana. Ko'rindi. Yana ham yaqinroq boraman shekilli. Ozgina pasaytiramiz. Mana. Ana shit olamiz. Xo'sh. Mana shit olamiz. Mana mana shitdi yo mana etdi. Mana. Mana pichoqni o'tkir pichoqni olamiz. Qani bismillahir rohmanir rohim. Mana T shaklida oldik. Ko'rinyaptimi? Qani mana bu yerda postni ajraldi mana. Ko'rdilaringiz? Tak. Ana. Qo'lda bunday qisqa ham bo'laveradi mana. Mana. Bir joyda qilib oldik. Mana. Mana joy bo'ldi. Tak, qayda mahlab beryapti bu? Qaysi? Tak. Ha, mana u ekan alaqa berib turgan. Ham oldik mana. Mana endi bunga. Mana. Mana u
barkini qo'ydiramiz, bizga indikator mana. Bu indikator bizga mana vazifasini bajaradi, mana qoldirdik. Bismillahirrahmanirrahim mana. Bismillahirrahmanirrahim. Mana. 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 Mana o meva belgilangan gul mana. Shu guli. Bismillahirrahmanirrahim mana. Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Mana. Mana o'rnashdi bunday xudo xolasa. Endi salafanni o'rab qo'ysak bo'ldi. Tak, hol salafan. Mana. Mana. Ha, ashularni ijro etgan Soljo Mamatov rahmatli oltarig'imizda hofiz edi, akamiz bo'lar edi. Zo'r inson, ovozlari zo'r edi. Mana o'rtoqlar, ko'rinyaptimi? Bismillahirrahmanirrahim. İlahim kökersin. Meyvelerde birsin bana. Oregon'da pindiyi de köyüm koymuşlar bana. Pindi kaladı. Bana. Tartip oraysalar bana. Ana. Mana. Hava kirmaslik kerak, siqib olasiz mana. Da, muzikada chiroyli ishlar bo'ladi-da. Ana. Ana o'rtoqlar bizga tayyor ulama bo'ldi shu. E'tiborlar uchun rahmat mana. Kanalni kuzatib boringlar. Yangi kirganlar xush kelibsizlar. Mana endi bu o'rtoqlar mana bu indikator vazifasini bajaradi. Mana shu 10 kun 15 kungacha qurimay turadi. Shu ko'karganligi hisoblanadi. Masalan 3 kundan keyin agar bu o'rnashmasa, 3 kundan keyin mana u sekin qurib bo'ladi. Bu to'kiladi. To'kilgandan keyin mana u dek qarasiz yashnab turadi bu. Shu значит уже ketdi. Chunki hozir sentyabrda hozir bu ketmaydigan bo'lsa bilish oson. Mana pindi qurib bo'ladi. Keyin o'sha sentyabrda oxirida yo bo'lmasa avgustda oxirida yana boshqa berib qo'yasiz yoniga, masalan mana aytdik, yana berib qo'yasiz. Bu ketmasa. Mana. Mana. Ko'rdilaringiz? Mana, mana bu pindigi. Mana shu ko'karib chiqadi bu. Indikator mana unisi. Mana. Mana shu pindigi mana. Bu indikator. Tushuntira olgan bo'lsam rahmat e'tiborlaringiz uchun mana o'rtoqlar. Mana. Yana endi bir mana o'rtoqlar. Bizni oddiy xo'jaligimiz mana tajribchi askarsi mana. O bu tomonda olmalar pishib turibdi mana. Mana mevalarni qarang. Bu mehnatimizni isboti. Kimdir aytadi bu ashraliga quruqdan quruq jo'rab yuribdi. Demasin deb mana natijalari o'rtoqlar shu bahordan beri shu qilgan mehnatlar natijasi mana. Mana mevalar mana. Kamiga betta bo'lsa mana ashqovoqlarimiz mana. Ashqovoq, ashkadi, qovoq. Hammasi bo'lyapti. Allohga shukr. Bo'y yerlarimiz bor, tabiatimiz
hamma o'zini vatanini maqtaydi, lekin bizning vatanimiz, bizning yurtimiz, biz vodiy, bunaqa ob-havolar balkim bor hamma joyda, lekin bu boshqacha. Qarang. Mana boshqa shoptolar, mana bu ulama ko'chatlarimiz mana. O'tgan yil shu kunda ulaganman bularni mana. Mana hammasi bo'lyapti. Mana qalampurlar. Mana uzumlar. Ha, mana uzum. Mana meyvalar. Olmalarımız. Ha. Ne kadar ta'sirli müzikalar. Bu müzikalar qayta-qayta eshitib bir kuch olaman. Xotiralar. Boshqa qo'shiq. Soljon Mamatovni bu qo'shig'i yoshligimizda. Yoshim ketgan dedi. Eh. Ketdi. Birinchi sinfda o'qardik, o'qimasmidik. Mahallada to'ylar bo'lar edi. To'yda qiz chiqarish to'ylari bo'lganda, kelin o'rtoqlari kelib, doira bilan ashla etishar edi doirada. Kelinni uyida. Unda u xapirlar, san'atkorlar kelmasdi. Shunda qizlar albatta shu qo'shiqda aytishar edi. Esimdan chiqmaydi, qo'shnimiz Toja Bahodir ajoyib. To'yda esimdan chiqmaydi shu dugonalari eski uylarni oldida. Shu qo'shiqlarni aytgan. Shuning uchun Pilov Soljon Mamatov akamiz bo'lardi. To'ylarda doim shu qo'shiqda aytkizar edim. Hatto bizga ham mehmon bo'lib kelgan bir yaxshi qo'shiqlarni birlar ekomiz aytar edik har goya qilib. Alloh rahmat qilsin, 2 yil 3 yil bo'ldi o'tib ketdi. Hurmatli o'rtoqlar, avvalo assalomu alaykum barcha do'stlarga, qo'shni qardosh, dindoshlar, musofirdagi do'stlarimizga, hamma do'stlarga ashrolagadan alangali salomlar. Mana hozir ulama sezoni, savollar berilgan, xotiralar gapiraman, siz gap ko'p. Endi hayot davom etadi, iloji yo'q, vaqt o'tadi. Ulama sezoni boshlandi, 1 avgustdan boshlangan, sentyabrda oxirigacha. Hozir nohti ham ulasa bo'laveradi, olmani ham, shoptolini ham, o'rikni ham, hammasini ulasa bo'laveradi. Masalan, hozir shoptoli, bodam, sliva, o'rik, qarindosh bir-biriga ulasa bo'laveradi. Bodam, shoptoli, o'rik, sliva bir-biriga qarindosh ulasa bo'laveradi. Olma, bexa, nok bir-biriga qarindosh ulasa bo'laveradi. Shuning uchun o'rtoqlar ulama sezonidan bo'shki mana chiroyli pichoq, mana qaychi va lenta, nima? Salafan. Hozir mana o'sha shoptol ulash usulini tunov kuni birinchi usulini ko'rsatdim va ikkinchi usuli.
Yana bir betta filof bog'larga klassik muzikaning ta'siri juda ham ko'p isbotlangan. Ikkita ma'lum materialda eshitganman. O'sha Germaniya mana Xitoyda shunaqa usul qo'llaniladi. Lekin o'sha shoq bachkana muzika ham ta'sir qilar ekan bog'larga. Shu bog'larda klassik muzikalar sayrab tursa, o'sha klassik muzikani qo'yib qo'yaman bog' o'rtasiga. Aytib o'tadi kechgacha. Shu daraxtlarga ham hatto ta'sir qilar ekan. Lekin insonga ham, masalan men mana shu muzikalarni eshitsam ilhom keladi. Yerdan ichidan chiqim kelmaydi, bir fantaziyalar keladi. Nimadir qilgis keladi. Qarang, mana hozir atrofimizni qarang, mana turgan joyimda olma, mana qovoq, ashqovoq, ashqari yana olma, yana uzumlar bo'lib turibdi. Shuning uchun shunda yurtimiz bor. Hozir dehqonchilikda juda ham ko'p yil bo'yi, bir yilga, hatto umringizga ta'sir qiladigan daqiqalari. Lekin dehqonchilikda har bir vaqti g'animat, har bir vaqtidan foydalansiz bo'ladi. Hozir mana ulama prevyuga payvand mahali boshlandi. Ulaylar hamma narsani hozir ko'rsatdim, oddiy holat. Bu odam hamma insonni qo'ldan keladi. Ayollar ham, qiz bolalar, chol kampirlar ham ko'zingiz xira bo'lsa, achkida bo'lsa ham ko'rib, qo'lga ehtiyot bo'linglar, o'tkir pichoq bo'lish kerak. Shunday orasiga tiqib, havo kirmaydigan qilib o'rab qo'ysalar, ko'karaveradi. Shuning uchun momentdan foydalanib qolinglar. Yana bir bora yangi kelganlar xush kelibsizlar. Xudo xolasa qo'ldan kelgan materiallarni olib boramiz. Bizning imkoniyatimizda bor narsani ma'lumotni beramiz, lekin imkoniyatimizdan yo'q narsani ma'lumot bera olmaymiz, xafa bo'lish yo'q. Chunki hamma narsaning qonun qoida chegarasi bor. Shuning uchun ko'p do'stlarimiz xafa bo'lib, undaqa yozishyapti. Avora bo'lib yozmanglar, undaqa yozmasalar ham bo'laveradi. Yomon gaplarda uni foydasi yo'q. Shuning uchun qancha odam rahmat debdi. Rahmat deganlarga sizlarga ham rahmat ko'rganlaringiz uchun. Shu kengga keng dunyo, torga tor dunyo. Muzika ancha nima qilib o'tdim, ta'sirli muzikalar. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Butun dunyo bo'yicha yurgan Yevropa mamlakatlaridagi, Saxalindagi, Uringoyda do'stlarimiz bor edi. Leningrad, Sankt-Peterburg, Voronej, Volgograd, Rossiya, Moskvadagilar, Koreyadagi, Yaponiyadagi do'stlarimiz, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston, Samarqand, Andijon, Namangan, Qo'qon tomondagilar, Qirg'izistonda, mana O'sh shahridagilar, Aravon, Batkendagi do'stlarimiz, Jaloloboddagi do'stlarimiz, hamma do'stlarga ashuradan salom. Bo'sh kelmanglar, mana bitta chiroyli pichoq, qaychi, mana lenta bo'lsa, nima? Ondaqa skoch ham, izolenta ham bo'laveradi, salafan yaxshisi. Bo'sh kelmanglar, bu ish hammalaringizni qo'ldan keladi. Siz ham mendan ham yaxshi bog'bon bo'lasiz. Qo'lingizdan keladi, ulab-ulab tashlanglar. Ko'kartasizdan nima ketdi? Eng zo'r nimasi, mana hozir uladingizmi? Hali ko'tada indikatori turibdi-ku. Mana shuncha mana haligi ulagan pindigimda shuncha nima qoldiryapman cho'pini. Mana shu cho'p 2 kun 3 kunda qurib qolmasa, bu ko'kardi degani zo'r. Agar shu qurib qolsa, tagidagi pindigi ham qurib cho'p bo'lib qoladi. Agar qurib qolsa, hozir mana bugun 11-12 bo'lsa, yana 20 kun avgust bor. 30 kun sentyabr bor. 50 kun ichida yana qayta-qayta ulab tashlaysiz. Imkoniyat zo'r hozir. Shuning uchun bo'sh kelmanglar. Faqat bu yilgi chiqqan tanachaga ulanglar. Bu yilgi chiqqan o'sha tanachalarga ulanglar, shoxlarga. Shunda zo'r effekt beradi. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Maladest esdan chiqarmanglar, xatlarni yozinglar. Albatta o'qib ko'ramiz. Bizga ma'qul savol bo'lsa, javob berishga harakat qilamiz. Agar shu bizni doiradan tashqari savol bo'lsa, chegaralangan men ham sizlarga o'xshagan odam. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Thank you.